va menga maxsus bir yashikka o'xshagan narsa, ya'ni salofanga o'xshaydi, lekin turburchak bo'ladi. Shuni kiygizib bo'lgan taqdirda virus tarqalib ketmasligi uchun, chunki koronavirus tufayli Xitoyga qayta olmayapman, o'qituvchilarim ruxsat bermayapti. Salomatligimni inobatga olib, yangi kasalga chalinayotganlar o'sha soni bor yo'g'i 40 ta, 50 taga tushib qoldi, minglardan. Assalomu alaykum. Meni ismim Rasul Farruxbek. Ayni paytda Xitoyning aynan o'sha koronavirus tarqalishni boshlagan Wuhan shahridaman. Xabaringlar bor, 5-fevral kuni O'zbekiston Respublikasini Wuhan shahridagi barcha vatandoshlari, 80 ga yaqin vatandoshlari O'zbekistonga evakuatsiya qilindi. Lekin shunga qaramasdan 4-5 nafar O'zbekiston vatandoshlari o'z xohishi bilan Wuhan shahrida qolishdi. Shular qatorida men ham. 23-yanvardan toki mana bugungacha men 50 kun davomida hozirgi kungacha karantindaman. Mayli endi 100% ishonch hosil qilib, menda shu virus yo'qligiga deb, ya'ni 40 kun davomida o'zimni inkubatsion davrda karantinda saqladim. O'sha 40 kun tugagandan keyin, o'sha 40 kun mart oyini boshida shu 40 kun bo'ldi, tugadi. Lekin qarangki, 41-chi kuni men qornim og'rib qoldi, ya'ni o'sha diareya. Va o'sha diareya bo'lgandan keyin bilasizki, inson holsizlanib qoladi va bu yerda ya'ni aptekalar ko'p holatlarda doktorda tavsiyasi bilan dori olinadi. O'sha paytlarda men birinchi navbatda gospitalga bordim. Shu holat boshlangandan keyin gospitalga borganimda meni ahvolimni ko'rib, ular menda virus borligiga gumon qilishdi va menga maxsus bir yashikka o'xshagan narsa, ya'ni salofanga o'xshaydi, lekin to'rburchak bo'ladi. Shuni kiygizib, ya'ni o'sha virus bo'lgan taqdirda virus tarqalib ketmasligi uchun shu narsani kiygizib, meni maxsus qon tahlil qilish laboratoriyasiga olib kirishdi. Ya'ni qon tahlil qilish laboratoriyasida mendan qon tahlillari olishdi. Xudoga shukr, qon tahlil natijalari meni virusga negativ ko'rsatdi, ya'ni virus yo'q. Men o'zim 1-fevraldan o'sha Yevropa davlatlariga chiqdim, ya'ni sayohat qildim. Vaziyat u paytda o'sha Yevropa davlatlarida vaziyat ancha yaxshi edi. Misol uchun Yevropa, ya'ni men Italiyada edim, vaziyat yaxshi edi. Hozir Italiyada juda yomon ahvol. O'sha koronavirus orqali shunday yaxshi bo'lsa. O'zim haqida gapirsam, hozir men Rossiya hududida vaqtincha yashab o'tyapman, chunki o'sha koronavirus tufayli Xitoyga qayta olmayapman, o'qituvchilarim ruxsat bermayapti. Salomatligimni inobatga olib va har kuni ular bilan aloqada bo'lganligimni, har soniyada ularga xabar berishimni aytib o'tishmoqda har kuni. Agar menga bu narsa bo'lsa, agar ularni xabardor qilishim va qayerda bo'lishimdan qat'iy nazar, niqob taqib yurishimni ogohlantiradilar. Tabiiyki, bu narsa bizani ishimizga, hayotimizga ta'sir qildi. Bu narsani inkor qilish o'zi noto'g'ri. Biz boshqa davlatlardan kelgan tadbirkorlar va investorlarni Xitoyga olib kelish va Xitoydan chiqadigan startaplarni va tadbirkorlarni boshqa o'sha qo'shni davlatlarga umuman yoki mana shu loyiha bir yo'l bir kamar loyihasi ostidagi davlatlarga olib borish bilan shug'ullanamiz. Endi bu virus tufayli tadbirkorlar va investorlar umuman nima deydi, ko'pchiligi aniq qaror qabul qilishga qiynalib turibdi. Chunki bu holat o'zi hammada shunaqa bir panika uyg'otdi, hammada bir qarorsizlik uyg'otdi. Shuning uchun biz hozirgi holatda biroz orqaga qadam tashlab, hozir shu asosan mana shu holatga biznesni moslash bilan shug'ullanyapmiz. Ishlar hali boshlangan yo'q. Shunga qaramasdan biz ya'ni o'sha ilmiy guruhimiz bilan o'zimizni gonorarlarimizni olyapmiz. Hozirgi kungacha 50 kun bir joyda karantinda o'tirish ham ruhiy ham jismoniy tarafdan insonga ta'sir o'tkazmay qolmaydi.
Jismoniy holatga keladigan bo'lsak, shu yashab turgan joyimiz ichida ma'lum bir muddat chiqib bir jismoniy harakat qilib turdim. Ruhiy tomondan tushkunlikka tushib qolmaslik uchun o'zimni ko'p narsalar bilan chalg'itdim. Misol uchun yozda Yevropaga sayohatga borish niyatim bor edi, Fransiya va Shvetsariyaga. Shuning uchun asosiy vaqtimni fransuz tilini o'rganishga sarfladim. Va undan tashqari o'zimga yoqqan ba'zi bir kitoblarni mutolaa qildim. Shu yo'l orqali men o'zimda bo'lishi mumkin bo'lgan ehtimoliy ruhiy holatlarni oldini oldim. Hozir ancha o'zimni yaxshi his qilyapman. Darslarimiz esa 24 fevraldan o'sha onlayn tarzda boshlangan. Har kuni dars qilamiz. Men o'sha Rossiyada hozir vaqtincha yashab o'tayotganligimning sababi ham shu, chunki O'zbekistonga qaytsam internet yaxshi ishlamaydi va o'shaning uchun Rossiyada qolishimga majburman. Katta qizim maktabga boradi Shanghayda. Xitoyda hozir maktablar va universitetlar onlayn, o'sha distansiyadan turib ta'limni davom ettirishmoqda. Virus boshlangandan beri o'zi fevralning oxirigacha Xitoy yangi yili tufayli maktablar o'sha birinchi semestrni bitirishgandi. Martdan boshlab ikkinchi semestr boshlanishi kerak edi. Endi biz virus tufayli bu narsa bo'lmasa kerak deb o'ylagandik, lekin yaxshiyamki, masalan, davlat shu narsaga katta investitsiya qilib, qisqa muddat ichida universitetlar va maktablar hammasi bir bo'lib bitta onlayn sistemani yaratishdi. Juda ham qisqa muddatda bu nima deydi? Juda ham hayron qoladigan anaqa natija va shunaqa bir qoyil qolarli tomoni ham borki, haligi sport darslari ham kiritilgan. Demak, o'sha birinchi dars odatda sport darsi bolalarga, ular turib, u yoqda videolar yuklanadi, o'qituvchilar o'zini videosini oladi, yuklaydi va bolalar o'sha videoga qarab sport qiladi. Qolgan fanlar ham shunaqa, video leksiyalar yuklatilgan va video leksiyalarning ostida o'sha uyga vazifalar avtomatik ravishda qo'yilgan va bolalar uyga vazifasini qilib, rasmga olib yuklaydi va ko'p o'tmasdan o'sha kunning o'zida o'qituvchilar uni tekshirib, bahosini qo'yadi. Ma'lum bir o'sha telefonlarda mobil ilovalar bor. Ular orqali siz o'zingizga kerakli bo'lgan ovqatni tanlab, zakaz qilasiz va o'sha maxsus volontyorlar sizga uyingiz oldigacha ovqatni olib kelib beradi, eshigingizni taqillatadi, eshigingizni ochganda mana bunga o'xshagan maxsus moslama bilan tana haroratni har bitta odam tekshiradi va mahsulotingizni berib, ketadi. Bemalol uydan chiqmasdan o'tirishingiz mumkin. Bizani umuman Shanghaydagi hayotimiz, xudoga shukur, hammasi joyida bu yerda. Hali aytganimdek, o'ylaymizki, xavf anchasi orqada qolgan va qolgan davlatlarda ham shunaqa bo'ladi degan umiddamiz. Yaqindagina O'zbekistondagi vatandoshlarimizga aynan shu shahardagi real vaziyatni, men yashab turgan joydagi real vaziyatni yoritib berish uchun bir YouTube'da doimiy tarzda vloglar qo'yishni boshladim. Vatandoshlarga shu narsani aytishim mumkinki, bu virusdan ko'ra buni vahimasi ko'proq bir talofatlar olib kelishi mumkin. Internetda iloji boricha koronavirus borasida rasmiy xabarlarga ko'proq suyaninglar, chunki menimcha hozir hech qaysi bir davlat koronavirus haqidagi vaziyat bo'yicha noto'g'ri ma'lumot bermaydi. Shu jumladan bizning hukumat ham koronavirus haqida har qanday bir noto'g'ri xabarlar tarqatish yoki uni yashirish o'zini hozirgi kunda yaxshilanib borayotgan imijiga salbiy ta'sir ko'rsatishini biladi.